Merhaba canlar. Bugünkü konsert dasturumuzu aziz mehmanlar hoş geldiniz. Bugün Allah'ım şükür sizler bilen didar görüştürgeniğe sizlerle görgenimizden bağayat kursatımız. Bugün sizler bilen bir şiraydi bir konsert dasturunu otkızamız diye ümitdemiz. Vatan ayt men seni ne deb atayın. Qayyosun başımge kotaray seni. Paxtadek muloyim, ipakdek mayin sochlaring oq yuvib oq taray seni. Kunda o'ylaganim o'zingsan vatan, tunda so'ylaganim o'zingsan vatan. Vatan ayt, men seni ne deb atayin. Go'zal, chiroyli yurtimizga, vatanimizga ko'z tegmas. Bugünkü konsert dasturu Vazirlar Mahkemesi tomonidan qolaversa O'zbekiston Respublikasi Nogironlar jamiyati tomonidan tashkil etildi. To'g'risi bu yerda men o'zim qatnashayotganimdan bag'oyat xursandman, chunki sahnaga chiqib gapirish menga ham nasib etgan ekan. Bu insonlarni chiroyli konsert dasturini o'tkazishi o'zi mana uchun sharaf. Çünkü biz O'zbekistonimizda hamma qo'shiq kuylashi mumkin. Sport bilan shug'ullanishi mumkin. Hamma rol o'ynashi mumkin. Hamma har bir sohada o'zini ko'rsata olishi mumkin. Masalan, eslaydigan bo'lsak, o'sha futbol bo'yicha jahon chempionlari amputatlarimizni eslasak, juda chiroyli mana shu O'zbekistonning nomidan borib, go'zal bir lahzalarni bizga taqdim etishdi. O'sha olimpiadachilarimizni yutuqlari. Bugun mana sahnada mana shu imkoniyati cheklangan bo'lsa ham qo'shiq aytib sizlarga chiqadigan bizni qora ko'zlarimiz var. Buni albatta qarsay bilan qattiqroq qarsay bilan qutlamasak bo'lmaydi. Otam shunday bo'l degan, onam shunday bo'l degan. O'g'lim, qizim, oqil ham mard bo'lgin, mardlik elga sadoqat, dardmandlarga ham dard bo'lgin. Yiqilganga qo'l uzat. Mushfiq ona ko'z o'ngida o'sib borar dilbandi. Ming xil niyat xayolida kim bo'larkin farzandi. Kitob o'qir, har kun o'qir. Olim bo'lsa koshkiydi. Har narsani bilmoq bo'lar, ko'p qiziqar o'g'loni, balki o'g'li sayyoh bo'lar, kezib chiqar dunyoni. Tili burro, xatir ravon, adib bo'lsa ajabmas, bir kun kelib davr-davron nasib etsa ajabmas. Go'daklikdan ezgulikka otiladi doim, kim bo'lsa ham balolardan asra uni xudoyim. Mayli, farzandimizni, otamizni, onamizni, yurtimizni har bir qora ko'zini kim bo'lishdan qat'iy nazar xudoyim panohida asrasin. Tani jonimiz sog'ligiga shukrlar aytamiz. Bugun erta nafas olib Xudoyim bizni uyg'otdi. Mana shunday kunlarni ko'rsatganiga biz shukronalar aytamiz. Xush kelibsizlar. Bugungi didor ko'rishuvimiz muborak bo'lsin. Endi bugun yaxshi niyatda taklif etilgan san'atkorlarimiz o'zlarining qo'shiqlarini taqdim etishadi. Men shu yerdaman, she'rlarimni bu yerda mana elimizda xalqimiz ajoyib san'atkorlari, shoirlari o'tirishibdi. Hali birin-ketim men ular bilan ham bir chiroyli muloqot, bir gaplashib olamiz. Hozir esa bugungi dasturimizni boshlaymiz va birinchi qo'shiq kuylash navbatini men sizlar yaxshi ko'radigan bir singlimiz. Men kliplarida o'ynaganman, bir ajoyib qo'shiqlarda, kliplarda ham o'ynaganmiz. O'zbekiston Respublikasi Nogironlar jamiyati xonandasi, birinchi guruh nogironi, bizni ajoyib ovoz sohibimiz Dildora Kun Uzoqova boshlab beradilar, marhamat sizlar uchun. Thank you.
Yurttaşlarım, hamşaharlarım, mana bugün sizdek aziz yurttaşlarımız karşısında yonma-yon turish Allohim tomonidan nasib qilgan ekan, juda-juda xursandmiz. Sizdek aziz muxlislarim borligiga Allohimdan ming bora shukronalar o'qiyman. Kirib kelayotgan yangi yillaringiz muborak bo'lsin barchangizga, o'ylagan orzu-niyatlaringizga erishib yurishingizni tilab qolamiz. Rahmat, rahmat kattakon. Bugungi ajoyib chiroyli konsertimiz sizlar uchun, faqat sizlar uchun bo'ladi. Mazza qilib dam olasizlar degan umiddamiz. Endi sizlar uchun hozir Yig'layman nomli yangi taronam bilan sizlarga taqdim qilmoqchiman. Marhamat azizlar. Çıkmaydı, ağrıydı bana.
Qo'shig'imiz sizlar uchun bo'ladi. Marhamat, farzandim nomli qo'shig'imiz sizlar uchun. Qalbimdagi yongan umid chirog'i. Sen baxtimsan, ko'zim nuri qorog'im. Ulg'ayib bo'l mening ishongan tog'im. Alloh bergan baxtim ham sen omadim. Omon bo'lgin jajji hazir murodim. Qalbimdagi yongan umid chirog'i.
Hazır yanımdaki oğlum buladı, ismi Hızır Murat. Barcha izge manşine şirin şirin nevaralla, oğulla nasip kısın. Alvada ham arman buldu, gözümge açıq yaş doldu. Nege umriz hazan buldu, bu dünyadan ketken dedim. Osmanlardan bakan dedim. Thank you.
Hozir O'zbekistonimizda internetlarni portlatgan barcha mana shu yerdagi yurtdoshlarimizni, nafaqat boshqa mamlakatlardagi barcha insonlarni yuragiga kirib borgan ajoyib shiringina qizimiz Nurzida xonim tashrif buyurganlar. Biz o qizimiz bilan duet qilganmiz. Hozir birgalikda sizlar uchun ijro qilib beramiz. Olqishlaringiz ostida. Marhamat. Men baxtliman nega yig'laysiz onam, dardni ham hammaga bermaydi xudo. Men baxtliman nega yig'laysiz onam, dardni ham hammaga bermaydi xudo. Baxtim shu dardimda, dardim baxtimda, butun yurt ortimdan qilyapti duo. Butun yurt ortimdan qilyapti duo. Men baxtliman nega yig'laysiz ona. Hayotda borligim uchun
nimaga bermaydi xudo men baxtliman nega yig'laysan sonam dardni ham hammaga bermaydi xudo rahmat rahmat kattakon ilohim mana shu sahnalarda shu qizimiz katta katta konsertlar uyushtirib, konsertlar tashkil qilib, 3 kunlab, 10 kunlab mana shunday chiroyli sahnamizda konsert dasturlarini o'tkazish nasib qilsin barchangizning duolaringiz ostida. Ilohim, hozir sizlar uchun shirin-shirin o'zidek ajoyib qo'shiqlarini sizlar uchun taqdim qiladilar. Marhamat. Sözler bilen sevgi tola yonup turgan ko'zlar
Seni katar açılasıla, Mirzida Banu. Geleceğde omadlar tilaymiz. Xudo xolasa O'zbek millatini bir go'zal bir qizlaridan, Xudo xolasa estradamizda yulduz bo'lib, nainki biz estradada, dunyo estradasida ham chiroyli ovozi bilan xizmat qilsin. Albatta biz g'ururlanib, faxrlanib yuraylik. Bugun mana didor ko'rishgan ekanmiz. Mana qo'shiqlar, chiroyli eslarga atalgan go'zal qo'shiqlar bo'lyapti. Hozir yodimga bir narsa tushdi. Bobur akamni ko'rdim, mana shu yerdalar. Bobur akam bir she'rlari yodimga tushdi. Bobur Bomurod yozgan go'zal she'r. Bobolaring kim desa, momolaring kim desa. Qo'xna dunyo jim kelsa, Xudo bergan o'zbekka. Tomari sushroqni Bobur çekken fırakını, maziden nur çırakını Allah bergen Özbek'e. Navoiyning sözünü, Ulug'bekning ko'zini, Shoh Temurning o'zini Xudo bergen O'zbekka. Jaloliddin mardini, Yassaviy pok gardini, Mashrab nola dardini Xudo bergan O'zbekka al Beruniy ziyosin al Xorazmiy dunyosin Shayx Najmiddin Kubrosin Xudo bergan O'zbekka bobolaring kim desa momolaring kim desa qo'xna dunyo jim kelsa Xudo bergan O'zbekka Axtar mana O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Bobur Bomurod. Bobur'a she'ringizni aytdim endi hali gaplasharmiz. Har safar she'rlarini aytsam she'rimni aytingizlar deb qo'yadilar. Men tushunaman buni albatta. Akam qadrdonlar sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yana bir narsa sizlarga aytmoqchiman. Bugun hammaning kayfiyati zo'r ko'rib turibman. Kayfiyatingizlarga ko'z tegmasin. Kelayotgan san'atkorlarimiz ham sizlarning kayfiyatingizlarga o'zi a'lo darajada kayfiyat ta'sir qilyapti ekan. Xudo xolisa bu kayfiyat keyingi yilga ham o'tib sizlarni tark etmasin. Omon bo'linglar. Demak, konsertimizni davom ettiramiz. Estradamizda o'z so'zi, o'z muxlisi, o'z bir qo'shiqlariga ega bo'lgan estradamiz yulduzlaridan Umarjon Shamsiyev qarsaydi. Avvalan bor assalomu alaykum. Qani qarsinglar bo'lsin. Bobrak assalomu alaykum. Qani ketdik. Bayramona kayfiyatda.
Qarsinglar bilan hop. Davraga tushdi shoh go'zal ko'zi jayron na jayrona aylar sanam nozlar bilan bizni hayron na hayrona qoldim kuyib ishqing bilan ham o'rtanib rashqing bilan kelmaydim u rahming desam kuldi mastona mastona ey voh go'zal buncha ofat etdi xonim majnun sifat do'sti ag'yor ichra ishqim bo'ldi afsona afsona keldi janona kuldi mastona ko'zi jayrona aylar hayrona ishqim afsona to'ldi paymona bulbul kabi ko'nglim sayrona qani qizlar davraga hamma raqsga ha ko'ringlar ha bugun bayram bugun Shayla nigohlarga otash joylar davra ichra gulgun yonib keldi janona janona gul jamolin ko'rib uning xayolida yurib uning tong saharla vasling kuyla ko'nglim sayrona sayrona kechikkandir dardim sezib hijronida sarson kezib bobur aytar armon bilan qarsinglar paymona paymona bobur akamga qarsinglar keldi janona kuldi mastona ko'zi jayrona aylar hayrona ishqim afsona to'ldi paymona bulbul kabi ko'nglim sayrona keldi janona kuldi mastona ko'zi jayrona aylar hayrona ishqim afsona to'ldi paymona bulbul kabi ko'nglim sayrona hey rahmat avvalambor assalomu alaykum azizlar hammalarni kutayotgan yangi yil bilan tabriklaymiz bayramona kayfiyatda davom ettiramiz yangi qo'shig'imiz bugun premyera sifatida taqdim etiladi raqsga taklif qilamiz qani ketdik marhamat shu qo'shig'imiz qarsinglar hop qani raqsga Boshlandi shu yerdan bizning sevgi hikoya urdi yuragimdan netay o'zi bitta bir dona qarab qarab to'ymadim bunday go'zal ko'rmadim o'tar yuragimga oh qassa agar kinoya sevib qoldim bitta qarab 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 o'tarman yoningdan isming so'rab so'rab sevdim seni bitta qarab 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 hali ham yuribman isming so'rab so'rab yonib ketarman shu yo'lda uni har kuni kutarman bitta shirin gapi uchun borib berarman mana mana sevgim bittaligin qachon bilarsan sevarman sevarman erkaligin bilarman faqat yonimda bo'lsang hammasiga ko'narman sevarman sevarman erkaligin bilarman faqat yonimda bo'lsang hammasiga ko'narman sevib qoldim bitta qarab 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 o'tarman yoningdan isming so'rab so'rab sevdim seni bitta qarab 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 hali ham yuribman isming so'rab so'rab bilan
Sevib qoldim bitta qarab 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 O'tarman yoningdan isming so'rab so'rab Sevdim seni bitta qarab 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 Hali ham yuribman isming so'rab so'rab Asinaba Katta rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammangizga omad tilaymiz. Rahmat. Daraxtzorni oralab sabo. Yaproq uzra tog'ning shabnami. Nega lolsiz xayollar aro ey yurtimning bibi xonimi? Qadam qo'ysangiz yorishadi bog'. Nigohingizda eriydi muzlik. Siz qorong'u tunimda chiroq. Sizsiz menga hayot mayislik. Tabiatning ko'rki kalomi oh tengsizim o'zbek ayoli bir zamonlar men dunyo kezdim xotirada ne manzillar kechiring kechroq kimligingiz bildim ko'zim ochiq yillar va yo'llar siz bo'lmasangiz axir bahorning tarovati olarmidi jon siz bo'lmasangiz ming bir olamning Go'zalligi tuyular yolg'on gar yuvilsa oyning dog'lari tenglalardim sizga ehtimol kokilingizda pinhon chiroyini behzod ham qilmagan xayol qo'hna sharqning sohib jamoli oh tengsizim o'zbek ayoli sog' bo'linglar onalarimizga opa singillarimizga bag'ishladik Sizni she'ringizni davom ettirmoqchiman, ruxsat bersangiz. Azizam, umrimiz qorga o'xshaydi. Erimay turganda borga o'xshaydi. Yurak urmaslikka ko'nsa ham mayli. Yurak sevmaslikka ko'nmasa bo'ldi. She'r yana davom ettirishga to'g'ri kelyapti-da. Sendayin qizni sevganim uchun o'zga sayyoraga qilsalar sulgun. Sumbul sochlaringni hidlama uchun albatta yerga qaytarman bir kun degan ekan bir shoir. Endigi navbatni estradamizning yorqin yulduzi, xushovoz xonanda va ta'kidlab o'tishimiz kerak. Ustoz san'atkor Xurshid Rasulovning o'g'illari Sardor Rasulov qarshi olgansiz, marhamat. Marhamat sizlar uchun. Malikadek yaşadın mı?
kelmaydi. Yollar yurdum yoldan koçup. Baktin topken bulsan buldu menden keçip. Malike can, malikedek yaşadın mı? Malike can, malikem. Özkege can, tuşadın mı? Malike can, malikem. Malikedek yaşadın mı? Kebi sarsaningni Malika can Malikedek yaşadın mı? Malika can Malikem Özkege can Tuşadın mı? Malika can Malikem Malikedek yaşadın mı? Qor bo'lmas, bevafo yor yor bo'lmas. Bu tog'larda qor bo'lmas, bevafo yor yor bo'lmas. Bir go'zalni sevdim men, bunday dildor bo'lmas. Bir go'zalni sevdim men, bunday dildor bo'lmas. Qora ko'zlar, qora ko'zlar. Nima ko'zlar, nima ko'zlar? Qora ko'zlar, qora ko'zlar. Nima ko'zlar, nima ko'zlar? Sevishini o'sha ko'zlar. O'zi so'zlar, o'zi so'zlar. Sevishini o'sha ko'zlar. O'zi so'zlar, o'zi so'zlar. Yüzü aldar Güzellerinin sözü aldar Külüp durup yüzü aldar Aldamaydı kuzu amma Aldasa ham ozu aldar Aldamaydı kuzu amma Aldasa ham ozu aldar Kora kuzlar, kora kuzlar Nime kuzlar, nime kuzlar Qora ko'zlar, qora ko'zlar. Nima ko'zlar, nima ko'zlar. Sevishini o'sha ko'zlar. O'zi so'zlar, o'zi so'zlar. Sevishini o'sha ko'zlar. O'zi so'zlar, o'zi so'zlar. Sevse ko'ngil to'lar endi Aldasa dil so'lar endi Sevse ko'ngil to'lar endi
aldasa dil solarinda sevgi ishi peshonadan nima bo'lsa bo'lar endi sevgi ishi peshonadan nima bo'lsa bo'lar endi qora ko'zlar qora ko'zlar nima ko'zlar nima ko'zlar qora ko'zlar qora ko'zlar nima ko'zlar nima ko'zlar sevishini o'sha ko'zlar o'zi so'zlar o'zi so'zlar sevishini o'sha ko'zlar o'zi so'zlar o'zi so'zlar o'zi so'zlar o'zi so'zlar Rashkim kelib qizg'onib, sevaman, sevaman, sevaman. Sezmay
Dilfuzaxon Nurmetova kuylaydi. Marhamat, qarshi olgansiz. Guldiros olqishlaringiz bilan. Seni kuttum, benim kızar niçeler.
Bilasizmi aziz mehmonlar, biz yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek, bugungi konsert dasturini o'tkazishda, tashkillashtirishda ko'plab faol tashkilotlar, vazirliklar o'zlarini beminnat hissalarini qo'shishgan. Xususan, Mudofaa vazirligi, qolaversa Toshkent harbiy okrugi jamoasi ham. Demak, Guldiroz olqishlar sadosi ostida qarshi olamiz. Mirjan Mansurov, marhamat. Avvalambor hammaga assalomu alaykum. Qarsilar bilan qo'llab-quvvatlab turamiz. Qarsilar bilan qo'llab-quvvatlab turamiz. Bo'shashmasdan. Qani bu yoq tomondagilar. Rahmat. Qani bu yoq. Balkon. Kerak bo'lsa joningni ham fido qilsang, o'z burchingni yigit burchi deya bilsang, bu so'zlarni qulog'ingga mahkam qilsang, jalol temur ruhlar shod aylagin sen. Rahmat hammaga. O'zbekistondagi yagona oilaviy ansambl hisoblanadi. Guldiroz olqishlar bilan qarshi olamiz. Kristal oilaviy ansambli, marhamat, sizlar uchun kuylaydi. Assalomu alaykum. TikTokka kirmagin, Instagramda o'tirma, Telegramda yozishma, bo'ldi boshim qotirma. TikTokka kirmagin, Instagramda o'tirma, Telegramda yozishma, bo'ldi boshim qotirma. Instagramda sensaman, TikTokda chetra
paylaşım yaptı. TikTok'a kırma gün, Instagram'da otturma, Telegram'da yoluşma, oldu boşum otturma. TikTok'a kırma gün, Instagram'da otturma, Telegram'da yoluşma, oldu boşum otturma. Hareket tüm. Menge iPhone gerekmez, menge vakti bulsak. Tane balko olmaz iyileştir yaptı. Gelikte gelesiz. Yıldım ben o kıylıkta, durup ben darvozengde. Şartın tügegen bulsa, gittik mi tuyhanege? Bur, sevgilim bur, ya yorum bur. Yol kızım, mikrofonum, hayatım. Sen beni canım. Gittik, bir gelikse. Sen beni birinci. Havazini üstüm yaptı. TikTok'a kırma. Instagram'da oturma. Telegram'da yoluşma. Boşum otturma, TikTok'a kırma gün. Instagram'da otturma, Telegram'da yoluşma. Oldu boşum otturma. Hareket ettik. Tane Uzbekistan şotta mısın? Valla si, davom ettiramiz. Bayram bilan borib o'tdik. Sahnamizga Dildora Kunuzoqovani taklif etamiz. Ovozingiz eshitilmayapti. Thank you.
dostdur Bir ayol bor dünyada Yastığın en yarımı buş Derya buldu göz yaşı Şeytan geçirik dur aşı Taştan miken ya başı
Köksü kalkan mardolanlar Vatanım deyip oylagan Gece gündüz uyku bilmay Öz yurtını asragan Osmanı bar çınarların Kalkan kabı toğların Yaşasın güzel makam Vatanım Uzbekistan Şerlerin dünya tanigan Baburi Navayını İbn Sino şifa bergan Mangu berdi canını Çölde yağını yalgız yengen Şirok digen pahlavan Vatanım deyip can kıyar Alkomişte haroğlan Ajdatların kanı tongen Vatanım Takrar ovoz sohibasi Dildora Kumzoqovaga gulduros olqishlaringiz. Rahmat. Katta rahmat. Juda ham bir faizli bayramona ko'pli konsert dasturi bo'ldi. Dildora opa, katta rahmat. Sizni bugungi konsertni tashkil etishda tashabbusingizni men bilaman. Sababi siz mana shu har bir tashkilotga, vazirlikka o'z tashabbusingizni bildirib, borib, ular bilan kelishib bugungi chiroyli konsertni amalga oshirdingiz. Fırsatdan foydalanib barcha hamkorlarimizga, shuningdek, Madaniyat vazirligi, Mudofaa vazirligi va Toshkent harbiy okrugi qo'mondonligi, O'zbek konsert tashkiloti, Xalqlar do'stligi san'at saroyi, Ichki ishlar vazirligi, Lazgi ansambli hamda bugungi konsert rejissyori Po'latjon Toshmatov hamda bugungi chiroyli taronalar bastakori Bahrom Karimov qolaversa Toshkent axborot texnologiyalari universiteti rektori Mahkamov Baxtiyor Shuhratovich va uning talabalari. Shuningdek, Toshkent axborot texnologiyalari universiteti kasaba uyushmasi raisi Sohib Jumayevlarga o'z minnatdorchiligimizni izhor etamiz va albatta rahmatimizni eng kattasi Dildora Kunuzoqovaga guldiroz olqishlaringiz takror va takror. Rahmat boringizga shukr. Ko'rishguncha xayr, yaxshi kunlarda uchrashguncha.